Assalomu alaykum, hurmatli aziz onlayn kuzatuvchilarimiz. Mening ismim Ibrohimjon Ismoilov. CSS darslarimiz davom etadi. Bugun biz sizlar bilan CSS da font to'lsin xususiyatlari bilan tanishib o'tamiz. Ya'ni font to'lsin xususiyatlari bizga nima uchun kerak? Biz biron bir vyurtkalar, ya'ni PSD templatelarini HTML ga o'girayotganimizda bizga duch kelib qoladi. Ya'ni ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, mana bu tarzda rasmlarimiz bo'lishi mumkin. Va mana shu rasmlarimizda har xil ikonkalar bo'lib qoladi. Masalan, mana bu yerda Facebook, Twitter, Google, Skype va hokazo ikonkalar mavjud bo'lib qoladi. Mana shu ikonkalarni biz hosil qilishimiz uchun font to'lsin xususiyatlaridan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Biz bu ikonkalarni rasmini qirqib olib foydalanishimiz ham mumkin, lekin bu hover bo'lganda boshqa holatga yoki bo'lmasam biron bir klik bo'lganda biron bir animatsiya jarayonlarida o'z xususiyatini o'zgartiradigan bo'lsa, uning uchun biz font to'lsindan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Font to'lsin xususiyatlaridan biz qanday foydalanamiz degan savol tug'iladi. Uning uchun bizga internet kerak bo'ladi. Avvalambor internetga kiramiz va shu yerga yozamiz font to'lsin va uning 4.7 versiyasini chaqirib olamiz. Bu biroz eskiroq versiya hamda mutlaqo bepul bizga foydalanish uchun keng imkoniyatlarni yaratib beradi. 4.7 versiyasini tanlaydigan bo'lsak, mana font to'lsin ning 4.7 versiyasini bizga bir chiqarib beradi. Shuni tanlab, o'zining rasmiy saytiga kiramiz. fontawesome.com versiya 4.7.0. Rasmiy saytiga kiradigan bo'lsak, mana bizga fontawesome saytiga kirib beradi. Bu yerda biz birdaniga get started bo'limiga o'tamiz, ya'ni boshlash uchun. Biz fontawesome xususiyatlarini tashqi kutubxona desak ham bo'laveradi. O'zimizga CSS kutubxona sifatida, ya'ni klasslardan tashkil topgan kutubxonani ulab olamiz. Shu uslubda o'zimizga xohlagan ikonkalarni yaratib olishimiz mumkin. Buni ulash uslubi quyidagi tarzda bo'ladi. Ya'ni biz hozir HTML tarzida foydalanamiz. Keyinchalik sizlar bilan nasib etsa SAS yoki LESS darslarini ko'rib o'tayotganimizda SAS va LESS darslarida font to'lsinni qanday ulashni ko'rib chiqamiz. Avvalambor biz buni rasmiy saytidan yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Mana font to'lsinni saytiga kirdik, get started bo'limiga o'tdik va bu yerdan download knopkasini ezishimiz mumkin yoki bo'lmasam SDN adresi orqali ulab olishimiz mumkin. SDN adresi orqali ulab olishimiz uchun mana bu yerga biz o'zimiz yashab turgan adresni tanlashimiz kerak bo'ladi. Emailimiz jo'natadigan bo'lsak, bizga eng yaqin SDN serverni ko'rsatadi. Ya'ni bu nima degani? Font to'lsin xususiyati bizga, misol uchun biz O'zbekistonda yashasak, eng yaqin bizda joylashgan serverni topadi. Ana o'sha serverda font to'lsin fayli mavjud bo'lsa, ana o'shani sizning veb sahifangizga ulab beradi. Endi biz offline tarzda foydalanayotganligimiz uchun biz buni download rejimidan foydalanamiz, ya'ni yuklab olamiz. Downloadni tanlaydigan bo'lsak, mana bizga 5-chi versiyasini taklif qilyapti. Hozircha rahmat, bizga 4-chi versiyasi kerak bo'limini tanlaymiz va mana qayerga yuklab olishini ko'rsatyapti. Saqlanish bo'limini bosadigan bo'lsak, mana menga birdaniga skachat qilib berdi. Ana endi total commanderdan ko'radigan bo'lsam, mana font to'lsinni zip faylda chop etib bermoqda. Va mana shu yerda men mishkan o'yin tugmasini bosaman. Hamda shu yerda zip fayldan chiqarib olaman. Ya'ni Rastakova chiqaradigan bo'lsam, mana defakkani o'ziga deyapti. OK bo'limini bosadigan bo'lsam, mana menga o'sha zip fayldan tashqariga chiqarib berdi. Ana endi bu yerda biz nimalarni ishlatamiz? Bu yerdan biz CSS va fonts bo'limini tanlaymiz. Keyinchalik sizlar bilan SAS bo'limlarini ko'rayotganimizda mana bu holatdan foydalanishimiz mumkin. SAS yoki LESS preprotsessorlarida bu papkalardan foydalanish mumkin. Hozir bizga CSS va fonts bo'limi kerak bo'ladi. Endi buni biz o'zimiz ishlayotgan mana bu serverning papkamiz, ya'ni font to'lsin papkamizga tushirib olaman. CSS va fonts papkamiz. Bularning ichida nimalar bor? Bularning ichida font to'lsin CSS fayli bor va font to'lsin faylining minimallashtirilgani, ya'ni ixchamlashtirilgani mavjud. Ko'rayotgan bo'lsak, mana bunisi 37 KB, bunisi 31 KB. Biz mana shu CSS va fonts papkasini tanlaymiz. Fonts papkasida ana o'sha font to'lsinning ikonkalari joylashgan bo'ladi. Ikkala uni tanlaymiz va nusxasini olib, o'zimizning serverning papkamizga joylab olamiz. Ana endi tekstiv redaktorimizdan ko'radigan bo'lsak, mana bizda CSS va fonts degan ikkita papka mavjud bo'lib qoldi. Ahamiyat bering. Endi biz CSS papkasiga kiradigan bo'lsak, mana font to'lsin ikkita CSS faylimiz va fonts fayllarimiz joylashadi.
Bu font fayllari mutlaqo kerak emas. Bunga biz tegmaymiz. Bu o'zi avtomatik tarzda mana shu font papkaning ichidan mana bu font osimlarimiz kerakli fayllarni chaqirib o'zi ishlatadi. Biz faqatgina HTML'ga tashqi style tagi foydalanayotganimiz kabi, ya'ni link bo'limini chaqirib olamiz. Link deymiz va mana relationship va href adresini ko'rsatmoqda. Biz mana shunga href adresiga nuqta slash deydigan bo'lsak, mana atrofida nimalar borligini ko'rsatyapti. Shu yerdan CSS bo'limini tanlaymiz va CSS papkaning ichida fontosum'ning fayllarini tanlab qo'yamiz. Fontosum faylda minimal versiyasi va oddiy versiyasi mavjud. Buni ikkalovidan farqi mana ko'radigan bo'lsak, bu fontosum'ning oddiy versiyasi ko'radigan bo'lsak, mana klasslardan tashkil topgan shriftlar bo'limi. Buni minimalni versiyasi esa ahamiyat bering, enter va probellarini olib tashlagan holatda kichikroq holatga keltirib bergan. Biz mana shuni ulab olamiz HTML faylimizga, CSS minimal faylini yuklab oladigan bo'lsak, bizga kompyuterimizga kengroq, ya'ni osonroq ishlash imkoniyatini yaratib beradi. Biz fontosum'ning minimal faylini ulab oldik, bo'ldi. Endi fontosum xususiyatlaridan foydalanishni boshlaymiz. Undan qay tarzda foydalanamiz? Bu bizga tekst holatda keladi va bundan foydalanishni rasmiy veb saytiga o'tamiz. Va mana bu yerdan example buyrug'iga o'tadigan bo'lsak, ahamiyat bering. Mana fontosum'dan qay tarzda foydalanishni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni mana bu yerda ko'rsatyapti i class fa kamera retro va i ni bosadigan bo'lsak, kopyasini olib o'zimizni sahifamizga tushiradigan bo'lsak, mana bunaqangi ikonkani bizga hosil qilib beradi. Mana shu uslubda fontosum'dan foydalanishimiz mumkin. Buni nusxasini olamiz va mana tekstaviy faylimizga ana o'sha i class fa kamera retro klassini chaqirib qo'yadigan bo'lsak, ya'ni i bu oddigina tagimiz. Bu nima uchun i tagini chaqiryapti deyishingiz mumkin. I tagi bu oddigina tekstaviy tag. Bu i tagidan foydalanishda maqsadi bu eng qisqa tag hisoblanib, shundan i tagini tanlangan va fa degani bu font awesome'ning qisqartmasi va font awesome'ning kamera retro degan shriftini chaqirib olmoqdamiz. Buni saqlaymiz va tekstaviy open serverimizni ishga tushirib ko'ramiz. Open server. Ko'radigan bo'lsak, mana bizning index.html faylimizda mana bu retro kamera hosil bo'ldi. Endi bizga bu biroz kichkinalik qilyapti. Endi biz buni o'zimiz xohlagan tarzda bu bizga oddiygina tekst sifatida kelyapti. Misol uchun, bundan so'ng bitta i tagini hosil qilaman va uning ichiga a degan harfni yozib qo'yaman. Endi brauzerimizdan ko'radigan bo'lsak, mana bu ikonkamiz ham kelyapti, yonidan a tagi ham kelyapti. Biz mana shu a tagiga, ya'ni i tagining ichida joylashgan a harfiga qanday CSS xususiyatlarini qo'llaydigan bo'lsak, ana o'sha xususiyatlar bunga ham qo'llaniladi. Ya'ni tekstaviy redaktorimni ekranning chap qismiga joylashtirib olaman va brauzerimni o'ng qismiga joylashtirib olaman. Mana bu tarzda. Endi shu yerning o'zida style tagini hosil qilamiz. Hit qismida style va i taglariga murojaat qilaman. Misol uchun i taglarining barchasi merging xususiyati, ya'ni atrofidan joy tashlasin, 100 pikseldan deb turib ko'radigan bo'lsak, ahamiyat bering, mana bu birinchi i tagimizni atrofidan 100 piksel masofa tashladi, ikkinchi i tagimizni atrofidan 100% masofa tashladi. Endi men a tagini, misol uchun a harfini p tagiga olib qo'yaman. Saqladim. Mana pastga tushib qoldi a harf. Endi mana shu i ga o'zim xohlagan xususiyatlarni berishim mumkin. Misol uchun shu yerga font size 50 piksel deydigan bo'lsam, ahamiyat bering. I tagiga yozsak, bu birdaniga olmayapti. Ya'ni biz bunga class orqali murojaat qilishimiz mumkin yoki bo'lmasam, ota elementdan turib mana shunga murojaat qilishimiz mumkin. Misol uchun mana shu i tagimiz qaysidir tagning orasida bo'lsin. Ya'ni div blokimiz bo'lsin. Uni nomi misol uchun content degan blok bo'lsin. Ana shu content degan blokning ichida mana shu i tagimiz bo'lsin yoki ikon degan. Ikon degan blokimiz mavjud, uning ichida i tagi mavjud. Va mana shu ikon degan
blokimizga xos murojaat qilamiz va uning ichidagi i deydigan bo'lsak ahamiyat bering. Mana bu tarzda joylashadi. I tagiga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qiladigan bo'lsak, bu holatda ishlamaydi. Yoki bo'lmasa, biz buni qisqacha uslubda o'zini nomi bilan ham murojaat qilishimiz mumkin. Ya'ni mana bu fa kamera retro orqali bu yerga nuqta qo'yamiz va mana bu tarzda ko'radigan bo'lsak, mana o'zgardi. Endi biz buni ranglarini ham o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun color red deydigan bo'lsak, ahamiyat bering, mana qizil rangga o'tib qolmoqda. Bu oddigina tekst deb hisoblasak ham bo'laveradi. Ya'ni biz i tagiga tekstga mana bu yerga salom degan so'ziga qanday bir ma'lumot yozmoqchi bo'lsak, ana o'sha ma'lumotlarga qanday xususiyatlar beradigan bo'lsak, mana bu ikonkaga ham ana o'sha xususiyatlar amalga oshadi. Shu uslubda font ovsumdan foydalanishimiz mumkin. Endi buni kengroq imkoniyatlaridan ham ko'ramiz. Ya'ni tekst salomni o'chirib qo'yaman va font ovsumning rasmiy saytiga o'tib ko'ramiz. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, yana bu yerda ko'rsatyapti: fa lg, fa 2x, fa 3x, fa 4x va fa 5x va hokazo tarzda ikonkani razmerini avtomatik kattalashtirish mumkin demoqda. Bu yerga o'tamiz va i klassimizga, ya'ni fa kamera retro dan so'ng fa deb turib, shu yerga chiziqcha 5x deydigan bo'lsak, bizga bu ikonkamizning maksimal qiymatini hosil qilib beradi. Font size 50 pikselni o'chirib qo'yaman va ana endi saqlaydigan bo'lsam, ahamiyat bering, mana fa 5x mana bu razmerda hosil bo'lmoqda. Endi buning razmerini bilmoqchi bo'lsak, Chrome'ning inspect bo'limiga o'tamiz, ya'ni mishkani o'ng tugmasini bosib, promoter kodiga o'tamiz hamda shu yerdan mana bu strelkani bosadigan bo'lsak, mana bu yerda belgimizni ushlab olishimiz mumkin. Ustiga bir marotaba bosadigan bo'lsak, ahamiyat bering, buni CSS kodlarini ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ya'ni bu kodlarimni men kattalashtirib olaman mana bu tarzda va bu yerni biroz kengaytirib ko'radigan bo'lsam va i tagiga murojaat qilaman. Bu yerda ko'radigan bo'lsak, mana fa 5x bizga 5 yemni ta'kidlab o'tmoqda. Ya'ni 5 yem bu 1 yem 16 pikselga teng, 5 yem bu 5 karra ortgani, ya'ni 80 pikselga teng bo'ladi. Shu uslubda o'zimiz xohlagan holatga keltirib olishimiz mumkin. Misol uchun, bu biz inspect bo'limini berkitib qo'yamiz, ya'ni kod developer holatini va mana bu xususiyatimizni o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni fa 2x deydigan bo'lsak, mana 2 yem holatiga keltirib beradi. Agarda buni yozmaydigan bo'lsak, bu avtomatik tarzda 1 yem, ya'ni 16 piksel holatda joylashib turibdi. Shu yerga fa 1 yem 2x dan boshlab 2 yem va 5 yemgacha o'zimiz xohlagan qiymatlarni berishimiz mumkin. Saqlaydigan bo'lsak, mana bu tarzda joylashadi. Endi buni keyingi xususiyatlarini ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni mana bu yerda ko'rsatib o'tayapti. Square bo'limlari ham mavjud ekan. Bu boshqa teglar uchun ekan. Undan so'y mana uni aylantirish holatlariga ham ega bo'lishimiz mumkin ekan. Misol uchun bitta spinner degan ikonkani hosil qilaylik. Ya'ni xohlasak biz i tagiga, xohlasak biz span tagiga ham ana o'sha ikonkalarni hosil qilishimiz mumkin. Misol uchun span deymiz va shu yerga ham class fa font ovsumni chaqiramiz va fa spinner degan ikonkani chaqirib olamiz. Va o'zimizda turgan holatda, o'zimizning indeks faylimizda turgan holatda saqlaydigan bo'lsam, mana bizga spinnerni hosil qilib berdi. Va buni ham razmerini kattalashtirishim mumkin. Misol uchun fa 5x deydigan bo'lsam, mana 5 karra qiymati oshmoqda. Endi buni aylantirmoqchiman. Uning uchun bizda fa spin degan qo'shimcha klassi mavjud. Buni chaqirib qo'yadigan bo'lsak, ahamiyat bering, mana bu aylanib turadi. Shu uslubda font ovsumning bu xususiyatlaridan ham foydalanishimiz mumkin. Endi buni qo'shimcha xususiyatlari ham mavjud. Ya'ni ko'rishimiz mumkin, bitta holatda ikkitasini chaqirishimiz ham mumkin ekan, fa plus va fa spinnerni ham chaqirishimiz mumkin ekan va bularni o'zimiz xohlagan tarzda graduslar bo'yicha o'z qiymatini o'zgartirishimiz mumkin ekan. Misol uchun, mana bu kameramizni oyog'ini osmondan qilib qo'ymoqchi bo'lsak, shu yerga fa
Hamda bu yerdan ko'rishimiz mümkün. Rotate 180 gradus deydigan bo'lsak yoki bo'lmasam fa flip horizontal, fa flip vertikal holatda o'z qiymatlarini o'zgartirishimiz mümkün ekan. Misol uchun shu yerga yozib qo'yamiz. Fa rotate 180 deb qo'yadigan bo'lsak, ahamiyat bering, mana oyog'i osmondan bo'lib qoldi. Ya'ni 180 gradusga o'zgardi. Agarda 270 deydigan bo'lsak, mana 270 gradusga aylanadi. Bunga 360 gradus mavjud emas, chunki bu o'z holatiga qaytib qoladi. Bunga 90 gradus berishimiz mumkin. Saqlaydigan bo'lsak, mana 90 gradusga aylanadi. Shu uslubda fa rotatelardan foydalanishimiz mumkin. Endi buni yana qo'shimcha xususiyati mavjud ekan, ya'ni flip va horizontal yoki vertikal. Vertikal deydigan bo'lsak, bu flip vertikal deydigan bo'lsak, bu vertikal o'qi bo'yicha o'z qiymatini o'zgartirib qo'yadi. Ya'ni ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, mana bu knopkani bosadigan bo'limi bu tarafga o'tib qoldi. Agarda buni biz yozmaydigan bo'lsak, yozadigan bo'lsak, mana vertikal o'qi bo'yicha almashib qoldi va horizontal deyishimiz mumkin. Horizontal deydigan bo'lsak, mana knopkasi o'zgarib qolmoqda. Ya'ni bu yerda o'ng tarafda bosadigan knopkasi turibdi. Agarda buni biz yozmaydigan bo'lsak yoki bo'lmasam normal deb qo'yishimiz mumkin. Mana bu holatda joylashib qoladi. Shu uslubda font osimdan foydalanishimiz mumkin. Endi bizda buni faqatgina mana shu holati mavjudmi deyishimiz mumkin. Ya'ni kamera yoki spinnerlardan foydalanamiz xolosmi deyishimiz mumkin. Yo'q, buning bir nechta turlari mavjud. Ya'ni brauzerimni kattalashtirib olaman va bu yerdan eng yuqoriga o'tib turib icons bo'limini tanlaydigan bo'lsak, bizga barcha ikonkalarni chop etib beradi. Ya'ni mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Qaysi ikonka kerak bo'ladigan bo'lsa, ana o'sha ikonkani tanlab o'zimizga kerakligini olib olishimiz mumkin. Misol uchun bizga Bluetooth kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu Bluetooth ustiga bir marotaba chertsak, ana o'sha Bluetooth'ni kodini bizga chiqarib beradi. Area hidden bizga hozir shart emas, bu JavaScript ishlatilayotganda kerak bo'ladi. Buni nomini bilib olishimiz mumkin xolos, ya'ni fa Bluetooth b. Mana shuni nusxasini olaman, klassini va men o'zim xohlagandek, xohlasam i tagiga, xohlasam b tagiga, buni span tagiga hosil qilib olishim mumkin. Bluetooth b deb turib saqlaydigan bo'lsam va brauzerimdan o'zimizda index faylimizga o'tsak, mana Bluetooth ikonkasi hosil bo'ldi. Endi mana bu klass qizil rangni barchasiga taalluqli bo'lib qolsin deish uchun, uning uchun biz fa kamera emas, fa klassiga deydigan bo'lsak, barcha font osim xususiyatlariga taalluqli bo'lib qoladi. Saqlasak, mana bu tarzda joylashib qoladi. Bunga ham barchasiga qiymat berishimiz mumkin. Misol uchun font size 20 piksel deydigan bo'lsak, ahamiyat bering. Biz o'zimiz bergan style tagimiz mana bu bergan 5x qiymatdan yuqoriroq darajada joylashib qolmoqda. Ya'ni agarda mana bu linkimiz bizning style tagimizdan pastda turadigan bo'lsa, ahamiyat bering. Saqlasak, bizning kodimiz faqatgina mana bu Bluetooth'ga taalluqli bo'lib qoladi. Chunki mana bu keyingi qatorda kelyapti, 15-qatorda. 15-qatorda fa 5x bu font osimni 5 karra qiymatini orttirib bermoqda. Ya'ni birinchi biz 20 piksel qiymat beryapmiz, undan so'ng 5x buni 5 karra qiymatini orttirib beryapti. Shuning uchun bu linklarni boshida berishimiz kerak bo'ladi, undan so'ng esa o'zimiz xohlagan qiymatlarni berishimiz kerak bo'ladi. Shu uslubda font osim xususiyatlaridan foydalanishimiz mumkin. Agarda sizni yana biron-bir savollar qiziqtiradigan bo'lsa, mana shu font osimning rasmiy saytidan qidirib topishingiz mumkin. Ya'ni get started bo'limida boshlash uchun degan bo'limi mavjud. Shu yerdan yuklab olamiz va yuklab olganimizdan so'ng link orqali o'zimizning CSS HTML faylimizga ulab olamiz. Ya'ni bu yerdan HTML faylimizga o'tadigan bo'lsak, mana link orqali qayerga joylagan bo'lsak, ana o'sha adresni ko'rsatib qo'ydik va undan so'ng bizga qaysi ikonka kerak bo'ladigan bo'lsa, ana o'sha ikonka bo'limiga o'tib turib, ikonkani tanlashimiz mumkin. Misol uchun o'ng tomonga
mo'ljallangan strelkani hosil qilmoq kerak bo'lsa menga right deydigan bo'lsam shu yerga ahamiyat bering. Mana arrow right, angle right, chevron circle right va hokazo rightlarni bizga hosil qilib beradi. Mana shu uslubda o'zimiz xohlagan ikonkani chaqirib olishimiz mumkin. Search deydigan bo'lsa, bizga mana qidiruv bo'limlarini hosil qilib beradi. Search, search minus, search plus va hokazo tartibda o'zimiz xohlagan uslubda joylashtirishimiz mumkin. Bugungi asosiy o'tishimiz kerak bo'lgan mavzu asosan shulardan iborat edi. Darslarimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.